Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Izboskan tumanida jinoyatlarni katta-kichikligidan qat'iy nazar, raqamga emas, sifatga hamda fuqarolarning har bir murojaatiga alohida e'tibor qaratilib, jinoyatlar sodir etgan shaxslarga nisbatan javobgarlikning muqarrarligi hamda qonun buzilish holatlariga tezkorlik bilan munosabat bildirilmoqda. Huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatlarni barvaqt oldini olish ishlari huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan keng jamoatchilik bilan hamkorlikda davom ettirilmoqda. Prezidentimizning 26 mart 2021 yildagi jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurash sohasida ichki ishlar organlari faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan viloyat, tuman, shahar ichki ishlar organlar rahbarlar tomonidan har oy yakuni bo'yicha aholiga internet tizimidagi axborot resurslari orqali hududdagi kriminogen vaziyat yuzasidan profilaktik ogohlantiruv murojaatlar qilib borish amaliyoti joriy etilgan bo'lib, unga ko'ra ichki ishlar organlari rahbarlari o'z hududidagi kriminogen vaziyat yuzasidan har oy yakuni bo'yicha aholini xabardor qilib borish belgilab olindi. 2021 yilning mart oyi davomida ham Izboskan tumanida jinoyatchilikka qarshi kurashish, uni oldini olish, jinoyatlardan jabrlangan shaxslar huquqlarini tiklash, yetkazilgan zararlarni o'rnini qoplash, har bir qilmish uchun javobgarlikni muqarrarligini ta'minlashga qaratilgan bir qator samarali ishlar amalga oshirildi. So'nggi vaqtlarda davlatimiz rahbari tomonidan har bir mahallada xavfsiz sharoitni yaratish, fuqarolarimizning tinchlik osoyishtaligini ta'minlash maqsadiga alohida e'tibor qaratilmoqda. 2021 yilning mart oyi yakuni bo'yicha kriminogen vaziyat to'g'risida to'xtalib o'tsam, ya'ni joriy yilning birinchi choragi davomida jami qayd etilgan umumiy jinoyatlar soni 58 dan tashkil etib, shundan 21 tasi hisobot davrida, 37 tasi o'tgan davrda sodir etilgan. Shundan sodir etilgan jinoyatlar haqida ariza va xabarlar asosida ro'yxatga olingan og'ir tan jarohati yetkazish, o'g'illik, firibgarlik, talonchilik, bezoriklik va shu kabi boshqa jinoyatlar 20 tani tashkil etgan bo'lsa, profilaktik tadbirlar, tergovga qadar tekshiruv, tezkor qidiruv faoliyati va tergov harakatlarini o'tkazish davomida muhofaza qiluvchi organlarining tashabbusi yoki kuch va vositalari bilan aniqlangan, ya'ni fohishaxona saqlash, qimorxona tashkil qilish, giyohvand vositalarini qonunga xilof ravishda saqlash, giyohvandlik vositalarini yoki psixotrop moddalarni o'tkazish maqsadini ko'zlab qonunga xilof ravishda tayyorlash, kontrabanda kabi jinoyatlar 5 tani tashkil qilgan. Fuqarolarimizning ehtiyotsizligi oqibatida sodir etilgan, ya'ni transport vositalarini harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligini qoidalarini buzish kabi jinoyatlar 13 tani tashkil etgan bo'lsa, tergov bo'linmasi tomonidan dastlabki tergov davomida qo'shimcha aniqlangan, ya'ni voyaga yetmagan shaxsni g'ayri-ijtimoiy xatti-harakatlarga jalb qilish va shu kabi boshqa jinoyatlar esa 2 tani tashkil etmoqda. Ushbu davrda qayd etilgan jinoyatlarning salmoqli qismi, ya'ni 7 tasi o'g'illik, 7 tasi firibgarlik, 4 tasi esa talonchilik jinoyatlarini tashkil etib, yuqoridagi jinoyatlar asosan bozor hududlari, savdo do'konlarida, yo'lovchi avtomashinalarida, o'quv maskanlari, dala maydonlari va boshqa hududlarda sodir etilmoqda. Izoh: sodir etilgan jinoyatlar hududlariga xos bo'lgan turlari, ya'ni Beshmirza mahallasida qotillik, Navoiy mahallasida og'ir tan jarohati yetkazish, To'rabod, Qashqali mahallalarida esa tan jarohati yetkazish, Uzun ko'cha mahallasida joylashgan dehqon bozorida telefon o'g'illigi, Tuyachi, Mirzo Ulug'bek, Boy mahalla, Guzar mahallalarida talonchilik jinoyati, Jaloliddin Magnumadi mahallasida uy hayvon o'g'illigi, Damimboychek mahallasida transport vositalarining shinalarini o'g'illash, Qo'shko'prik Solboshi mahallalarida esa paranda o'g'illigi, Shinam mahallasida bezorilik jinoyatlari sodir etilgan. Firibgarlik jinoyati usuli bo'yicha tahlil qilinganda salmoqli qismi avtomashina olib berish, uy joy va yer oldi sotisi, ishga kiritib qo'yish, oldi ber munosabatlarini hamda o'ziga tegishli bo'lgan uyali telefon apparatlarini va boshqa mulkni
foydalanib olish uchun notanish shaxs qo'lga ishonib topshirish bilan bog'liq holda sodir etilgan bo'lsa, o'g'irlik jinoyatlari, xonadon va savdo shoxobchasiga g'ayriqonuniy ravishda kirish orqali yoki fuqarolarimiz tomonidan o'zlariga tegishli avtotransport vositalarini ochiq va qarovsiz qoldirishlari, shuningdek bozorlar, ko'chalar va savdo shoxobchalarida yurgan vaqtda yonida mulklariga nisbatan, shu bilan birga uy hayvonlari, telefon apparatlari va shu kabi boshqa mulklarini yashash xonadonlarida ham ochiq maydonlarda xavfsiz saqlanishiga e'tiborsiz munosabatda bo'lib kelayotganliklari oqibatida sodir etilmoqda. Shu bois fuqarolarimiz firibgarlar tuzog'iga ilinmaslik uchun o'z huquqlarini himoya qilishi, o'z mulklarini begona shaxslar qo'liga ishonib topshirmasligi, har qanday oldi-berdi munosabatlarini notarial tartibda rasmiylashtirishlari, o'zlariga tegishli avtotransport vositalarini ochiq holda qarovsiz qoldirmasliklarini, talonchilik jinoyatlarining oldini olish maqsadida qo'l telefonlari apparatlarini ko'chalarda begona va shubhali shaxslarga bermaslik, shuningdek o'g'irlik jinoyatining qurboniga aylanmasliklari uchun uy hayvonlari, telefon apparatlari va shu kabi boshqa mulklarni xavfsiz joyda saqlanishi va qimmatbaho buyumlarni jamoat joylarida unutib qoldirmasliklarini alohida e'tibor berishlarini, shu bilan birga atrofda bo'layotgan har qanday voqea va hodisalarga befarq munosabatda bo'lmasliklari, ogoh va hushyor bo'lishlarini so'rab qolamiz. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan tashkil etilgan temir daftar, ayollar daftari hamda yoshlar daftariga kiritilganlar bilan tizimli ish tashkil etish va yo'nalishda belgilangan vazifalarning bajarilishi jinoyatlarni va huquqbuzarliklarning salmoqli kamayishi va oldini olishga xizmat qilmoqda. Shu o'rinda yuqoridagi holatlar jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish sodir etilishi mumkin bo'lgan salbiy holatlarga barham berish, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni jilovlashda barchamiz birdek mas'ul ekanimizni his qilaylik. Hurmatli fuqarolar, sizlarni hamisha ogoh va hushyor bo'lishga chorlab qolamiz. Ogoh bo'ling.